Assalomu alaykum. Yaqindagina rossiyalik rejissyor Yuriy Bykovning Zavod deb nomlangan yangi badiiy filmi tomoshabinlar e'tiboriga havola etildi. Premyeradan so'ng esa ko'p vaqt o'tmay ijtimoiy tarmoqlarda kinoda ancha-muncha yutuqlarga erishgan ushbu yosh rejissyorning o'z hamkasblariga yozgan murojaatnomasi ko'pchilikning diqqatini tortdi. Tomoshabin filmni qabul qilmadi. Na ijodiy asar, na biznes loyiha sifatida puxta o'ylangan asarga qo'l urmadim. Mana oqibati. Bu ishga ijodiy guruhni jalb qilganim, katta mablag' sarflab arzigulik asar yarata olmaganimdan juda uyalyapman. Hozir esa hamma ishlarim go'yoki joyida deb yurish qo'rqoqlikdir. Yo'q, joyida emas. Ayb esa o'zimda. Deb yozadi yosh rejissyor Yuriy Bykov. Bugungi kunda o'z xatosini tan olish va xatosidan uyalish jasorat darajasidagi ish bo'lib qoldi nazarimda. Ochiqni aytadigan bo'lsak, bizning kinoimizda ham, umuman san'atimizda har kuni ham san'at darajasidagi asarlar yaratilavermaydi. Lekin afsus, shu kunga qadar hali biron marta biron bir ijodkor bo'sh va sayoz asarini uyalib, na hamkasblaridan ketkazilgan mehnat va behudaga sovurilgan vaqt uchun, na sarflangan mablag' uchun prodyuserlardan uzr so'raganini ko'rmadim va eshitmadim. Yuzaki munosabatlardan, ikkiyuzlamachi odamlardan, yolg'on gap so'zlardan charchaganingizda, yaxshi san'at asarini, tasviriy san'at asarini ko'rganingizda fikrlashni boshlaysiz. Qalbingiz tozaradi, taskin topasiz. Bir tasavvur qiling, bir og'iz so'zsiz tasviriy san'at asarida insonning, butun bir insoniyatning quvonch fojialari aks etadi. Faqat agar musavvirning o'zi shaxs bo'lsa. Chunki haqiqiy san'at asarlarini shaxslar yaratadi. Bizning bugungi qahramonimiz O'zbekiston Respublikasi xalq rassomi, akademik, yozuvchi Alisher Mirzo. Marhamat. Alisher aka, hozir yoshlarimiz san'at deganda asosan kino san'atini tushunishadi. Qo'shiqchilik san'atini hamda teatr san'atini undan nariga borish qiyin. Ammo san'atlar orasida tasviriy san'at ham bor. U yerda o'sha milliylik masalasi qanday? O'sha milliy o'ziga xoslikdan milliylikka o'ta oldikmi? Bundan bir 20 yil, 30 yil oldin bu milliy rang tasvir xususida gapirish bir muncha qiyinroq edi. Lekin shu kecha kunduz ko'rgazmalarda 20 ta, 30 ta zabardast o'sha milliy yo'nalishda ijod qiladigan rassomlarimiz bor, yetishib chiqdi. O'sha faol ijodkorlarni milliy rang tasvirida jonlan urib ijod qilyotganlar, yarmisi bizga institutda dars berishadi, o'sha Yevropa rang tasviri sohasi bo'yicha. O'shalar bemalol o'zi ijod qilayotgan milliy rang tasvir sohasi bo'yicha ham dars berishi mumkin edi-yu, mana masalan. Shu albatta shu o'sha men ham o'sha rus rang tasvir maktabini bitirganman, lekin otam ham Repin, onam ham Repin deb shunga yopishib olish noto'g'ri. Mana meni o'qitgan buyuk rus rassomi Alexey Mikhailovich Gritsay, akademik bir kun menga aytgan edi: "Alisher, modamiki san bizga Moskvaga rus rang tasvirini o'rganishga kelibsan, mayli. Bir ko'zing bilan rus rang tasvirini o'zlashtirgin, o'rgangin. Lekin ikkinchi ko'zing bilan buyuk merosingni, sharq san'atini esdan chiqazmagin" degan. Bu qanchalik progressiv fikr. Biz o'zimizni vatanimizda yashab turib, o'zimizni san'atimiz haqida qayg'urmasak, bu qanday bo'ldi endi? Mustaqillikdan oldin o'zbek tasviriy san'atida milliy o'ziga xosligi ham bo'lish kerak degan masalalar kundalantiradi. Endi hozir ham o'sha aqidalar bilan yashasak, noto'g'ri qilamiz. Qanday yashashimiz kerak? Milliy rang tasvir haqida, to'laqonli rang tasvir haqida o'ylashimiz kerak. Xususiyati bor emas. Bir qanaqadir shu Yevropacha rang tasvir bo'lar ekan, uni ichida ozgina milliy elementlar qo'shamiz deb. Xususiyatlar bo'larmish. Yo'q, biz to'laqonli. Shuncha yildan beri mustaqil davlat biz. O'zimizni buyuk merosimiz bor. Butun dunyo foydalanyapti u merosdan.
biz qachon ko'zimiz ochiladi, qachon o'zimiz nima qilamiz? Biz o'zimizni xalq sifatida kashf etishimiz kerak. O'zimizni hurmat qilishimiz kerak, bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Milliy xususiyatlarimizni olg'a surishimiz kerak. Ammo lekin juda ham qiyin bo'layapti bu masala. Ustozimiz Tilab Mahmudov professori bir hikoyalari bor edi. Oxir daryo oqaversin jimgina kitobning nomi. Oqaversin. Shu oxir daryo oqaverishi ko'p katta kichik rahbarlarga ma'qul bo'lsa kerak. Umuman qilib aytganda quyi rahbarlarni juda ham ko'pida vatanparvarlik tuyg'usini ko'rmadim. Vatanparvarlik tuyg'usi bo'lmasa ekan rivoj bo'lmaydi. Milliy rang tasviri rivojlantirilik yorqin misol bor. Masalan, konservatoriyada 37-38 yil oldin kichkinagina kafedra ochiladi. Sharq musiqasi degan. Odatda mana xalqimiz biladi, konservatoriya deganda Yevropacha musiqani asosida tashkil bo'lgan dargoh. Hamma joyda shu ahvol. Lekin mana o'sha Muhtar Ashrafiylar tashkil qilgan konservatoriya, katta musiqalar, nur ustiga nur, katta yutuqlarga erishib kelyapti boshqa-boshqa. Lekin 37 yil oldin shu konservatoriyada kichkinagina nima kafedra ochildi. Sharq u kengayib, hozir fakultetga aylandi. U fakultetdan har yili manaman degan o'zbekni yosh maqomdan yigit-qizlari ham nazariy, ham amaliy saboq olib chiqishyapti. Bu xalqimizning foydasigami? Albatta foydasiga. Xo'sh, nega endi shu jarayonlar tasviriy san'atda bo'lmayapti? Nega men 20 yildan beri bizni Kamoliddin Behzod nomli milliy rassomlik va dizayn institutida o'sha zamonaviy milliy rang tasviri yo'nalishini ochish qo'limdan kelmayapti. Xo'p, harakat qildim, ilmiy kengashlarda olg'a surdim bu masalani. Menga aytishdiki, "Ha, yaxshi. Hammalar rozi bo'lishadi." Aytishadiki, "Bunga dastur kerak. Sizni aytayotgan gaplaringiz dastur." Xo'p, bir yil davomida 4 mutaxassislik fani bo'yicha 1-chi kursdan 4-chi kursgacha dastur yaratdim. Mana dastur dedim. Bu qo'rqmaylar, hali realistik tasvir san'atidan uzoqqa ketib qolmaydi. Faqat haliga dekorativli chizgilarga e'tibor berib, o'zimizning merosimizdan kelib chiqib qilingan xulosalar unda bor deb gapirsam, menimcha rahbariyat o'sha shu Badiiy akademiyasi rahbariyati bilan kelishib, endi Alisher akan gapi to'g'ri-yu, nazarimda shunaqa. Endi yuqoriga chiqib olg'a surishga erinayam bir chog'i. Bitta guruh beraylikda eksperimentlarni qilib deb, mana bunga ham bir 10 yil bo'lyapti. Guruh berildimi? Guruh berildi. Endi guruh u eksperiment o'tkazadigan guruh emas. U aliy pedagogik ukloni bilan nima o'tga eng aliy nima bo'sh bolalarni qabul qilishadi. Men ularning ustidan qanaqasi yo'q eksperiment o'tkazaman. Bizdan keyingi avlod, ayniqsa keyingi avlod vakillari hammasi hunarmandga aylanib qolishyapti. Bitta yarimta chakana chukana zakaz bilan band ular. O'sha davlat muassasalari, katta muzeylarga asarlar xarid qilinish masalasi ko'ndalan turmayapti, xarid qilinmayapti. Bu masalaga tinch xotirjam qarasak, xaltora borib, haqiqiy san'atni ham, haqiqiy didni ham yutib yuboradi. Har doim asl san'at borasida kurash bo'lgan. Sayoz rasmlarni chizib, sotishga olib chiqib qo'ygan bo'lsa, endi istidodi bo'lganda nima foydasi bor uni? Istidodni yo'qchilikdan balki. Mard maydon joylarda istidodni namoyon etish, qiyinchilikli chidash,
o'zining bir borligini isbot etish bu haqiqiy ijodkor ish bu. O'zligini asrash. Va qisman rahmim kelmasligi mumkin. Yillik o'sha yosh rassomlarga e'tibor pastroqdi, bu haqida o'ylashim mumkin. Lekin endi istidod o'sha bolachaqasini boqish kerak, shuning uchun xalturiga o'tib ketib qoldi desa, men nimasi achinaman uni. E'tibor albatta kerak. Ayniqsa yosh rassomlarga kerak. Nima deganda kelajagimizni o'zbekni san'at bayrog'ini ko'taradigan shular. Biz hozir Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutidamiz. Institut bor. Juda ko'p yoshlar bu yerga o'qishga qabul qilinadi. Ammo lekin san'atda ko'zga ko'rinadigan yosh musavvirlarni ko'p ham uchratmayapmiz. Buning sababi nimada deb o'ylaysiz? Boshlang'ich sabablardan biri bu qabul masalasi. Qabulda juda ham tasodifan maktab ko'rmagan nimalar student bo'lib kirishyapti abituriyentlar. Masalan, bizning badiiy akademiya tizimida o'zi uzluksiz o'qish jarayoni ta'sis etilgan. Deylik, o'sha litsey bor, kollej bor, keyin oxirida mana institutga kelib, bu yerda eng oliy maqomda so'nggi o'qish jarayonlarini o'tash kerak. Endi tasodifan xuddi ko'chadan kelib qolgandek hech bir 4-5 sinf bolasini darajasida kelib oliy o'quv yurtiga kirib qolsa, qabulda yaxshi o'tkazilmasa, eng katta mutaxassislik bo'yicha ballar bilan kirsa, loyiqlar chizig'ini pastida qolib ketyapti, boshqa qilyapti. Mana o'tgan yili shunga o'xshagan bir voqealar bo'ldi. Shu haqida o'ylab o'zimni ham mazam qochib qoldi. Majlislarda yotib ham chiqdim. Bu qanday bo'ldi? Qanday nohaqlik bu? Ha, bir Ayshini nodan so'rib, Gulfatni dono tortadur deganda, xullas keyin sekin-sekin yo'lga tushib, hali tasodifan eng katta ballar bilan kirganlarga javobini berishga muvaffaq bo'ldi. O'zi bizni sistemada qobiliyatli bola kirib, o'qib, yaxshi malakani nima qilib, bitirib, magistraturani bitirib, katta ijodiy yo'lga kirishib ketishiga ham bir o'zi yarasha to'solar bor. Bizani bir yoshli davrlarimizda yoshlarga alohida bir siyosat bo'lib, oyiga bir marta Madaniyat vazirligi rassomlar uyushmasini ekspert komissiyasi ishlardi va u ekspert komissiya o'zbek rassomlarini, xususan yoshlarni eng ko'zi ko'ringan asarlarini xarid qilib, davlat muzeyi yoki nima direksiya ko'rgazmalar direksiyasini fondini tashkil qilardi. Afsuski bir 30 yildan beri shu narsa to'xtab qolgan. Mayli, bizning yoshimiz bir joyga borib qoldi, boshqa yoshlar nima bo'ladi? Bu institut vazifasi, rassomlik kollejini vazifasi asosan O'zbekiston uchun katta-katta ijodkorlarni kashf etish. Oddiy bir hunarmandchilik bilan kifoyalanib qolish menimcha yaxshi emas. Ertangi o'zbek tasviriy san'atini chet ellarda, butun dunyoda tarannum etadigan ijodkor bolalar, yigitlar katta bir ijodiy g'oyalar bilan yursin. Katta ijodiy bir kashfiyotlar bilan yursin. Oddiy hunarmand bo'lib qolmasin. Yoshlarni ijodkor bo'lishligi uchun albatta oliy o'quv yurti modamiki bo'yandaki shotda o'sha taqasini qoqib borish kerak. Katta ijodiy yo'lga domlar, afsuski ba'zi bir domlar shu o'ziga yarasha bir tendensiyasi bor. Hozir mana ruschasiga mastersvo deyiladi yoki bo'lmasa mahorat, o'zbekchasiga mahoratni egallasa ijod keyin bo'ladi. Keyin bo'lmaydi. Agar shu oliy o'quv yurtida bir ijodkor nimalarni urug'larini ko'ngliga ekilmasa, boshqa qilmasa undan ijodkor chiqmaydi. Shuning uchun men ba'zi bir domlarga qarshiman. Faqat hunarmandchilik, faqat shu
nima shu masterstvo deganda nimalar bilan kifoyalanib qolish noto'g'ri. O'quv dargohida, oliy o'quv yurtida albatta qaysidir ma'noda ijodkor bo'lib chiqib borish kerak. Keyin u yerda katta parvoz qilish o'zini nimasi bilan. Endi bizgacha mana rassomlik kolleji bor, litseylar bor. Umuman qo'pol qilayotganda rasm chizishga o'sha yerda allaqachon o'rganib bizga ben rassom katta ijodkor bo'laman deb kelish kerak. Shunga programmalarni ham shundan kelib chiqish kerak. Menga agar ishonsangiz, o'zida qo'lda hujjati bor rassomlarni juda ham katta qismi tasvir san'ati tabiati nimadan iborat? Tasvir san'at o'zi nima? Uni joni va qoni nimaga asoslangan degan savollarga javob bera olmaydigan rassomlar unvoni borlar ham, boshqalar ham ko'p. Endi tasavvur qiling, tasvir san'at ders beradigan o'rta maktabda, o'rta bo'g'inlarda ders beradiganlarning saviyasi bo'lmasa, boshqasi bo'lmasa, ular yetishtirgan mevaning darajasi qanaqa bo'ladi masalan? Shuning uchun mening nazarimda o'qitish jarayoniga o'ta o'zini kasbini sevgan professionallar keyin aytayapman-ku, o'rta hol oliy o'quv yurtini bitirib chiqayotganlarning sonini kamaytirish kerak juda ham. Faqat talantlilar hali qaytarib aytaman. Ayniqsa san'at o'quv yurtlarida institutda mard maydon nima bo'lish kerak? Imtihonlar bo'lish kerak. Zo'rlarga kirish kerak. Maktablarda, kollejlarda, boshqalarda juda ham katta ko'p konkurslar bo'lib o'tadi. Tasvir san'at bo'yicha. Mana masalan, mustaqillikka bag'ishlangan, ona vatan degan, boshqa-boshqa bularni asarlarni barchasini yechimi yuzaki. Yuzaki. Mana mashhur mustaqillik simvollarini rasmini ko'rsatish bilan ovora boshqasi hayot yo'q ularda. Ya'ni maktablarda, o'rta bo'g'imda tasvir san'atdan dars berish darajasi ancha past. Faqat shu konkurslar, mana masalan men ba'zi bir paytda konkurslar keyin har xil olimpiadalar bor. O'shalardan mukofotni olib, oliy o'quv yurtiga imtihonsiz kirib keladiganlar bor-ku. Shunga shu olimpiadalarga qaysidir ma'noda qarshiman. Yagona o'lchov, yagona mezon mard maydon bo'lish kerak. Mana shu yerda imtihon topshirish kerak. Oq, qora, oq, qora. U olimpiadalarning birortasiga men ishonmayman. Mana masalan, bir hunarmand bo'lsa, o'zini ustozining asarini olib chet elga yuboradi, o'tdan katta bitta qog'oz keladi, diplom keladi, o'sha diplom bilan bizga imtihonsiz kirib kelaveradi. Qani rasm chizgin desangiz qo'ldan hech nima kelmaydi. Qanday qilib san'atga bunday kirib kelish mumkin? Noto'g'ri-ku bu. Bu noto'g'ri. Endi qarang, o'sha o'rta hol, o'rta holdan pastroqlarga ham dars berishga majbur biz. Domlalar juda ham katta kuch sarflab başa qilamiz, keyin bizani maqtashadi. Men aytamanki, bizani maqtamaydi. Bizaga rahmingiz kelsin. Nimaga deganda, talantli yaxshi bola kirsa, uni hali yuqori materiallardan dars berib, yuqori parvozga nima qilish osonroq. Bo'lmasam, adashib kirib qo'yganini qaysi programma bilan uni o'qitishi, maktab programmasi bilanmi, kollej programmasi bilanmi, institut programmasi bilanmi, qaysi programma bilan o'qitishi bilolmay garang bo'lib turgan joylarimiz ham bor. Shuning uchun qabul masalasi qanchalik shaffof, toza, adolatli bo'lsa, bizani bu yerda qiladigan ishlarimizga keskin yaxshi yo'lga qo'yiladi. Tasvir san'at nima deganda men tasvir san'at nazarimda shu ruschadan tarjima qilingan izobrazitsionni iskustvani tarjimasi. Vaholanki butun dunyoda tasvir san'atni plastik art deb nomlashadi, ya'ni plastika san'ati, shakl san'ati, shakl o'yini, shaklbozlik san'ati, shakllar munosabati san'ati. Buni bunga o'rganish kerak albatta. Shuning uchun eng muhim vazifa tasvir san'at o'zi tabiati nimadan iborat? Tasvir san'at nima degan azaliy eng muhim
savolga javob topilsa, shundagina ijodkor ijodkor bo'lishi mumkin. Navoiy she'riyatini agar nima sarhisob qiladigan bo'lsak, shakl birlamchimi, mazmun birlamchimi deyilsa, albatta mazmun deyishadi. Tasviriy san'atdachi. Tasviriy shaklning o'rni juda ham katta bo'lganligi uchun men bir iborani o'ylab topdim. Shakl mazmuni birlamchi. Agar mazmun go'zal bo'lib, suratda shakl shamoyili ojiz bo'lsa, u juda ham kuchsiz asar hisoblanadi. U shuning uchun mana hali to'garaylarda yoki ba'zi bir konkurslarda mustaqillik dolzar mavzusi olg'a surilandi. Shu yerda shu mustaqillik maydonidan o'sha asosiy bizni nima mustaqilligimizni ifoda etadigan haykallar bormi boshqa shularni rasmini chizishadi. Oddiy bir kulcha bilan kulchani rasmini chizib ham vatanga o'sha millatga bo'lgan munosabatni ifoda etish mumkin. Bularni hammasini bilmasak, o'zimizni jismimiz bilan sezmasak rassom bo'la olmaymiz. Oddiy hunarmand bo'lib qolamiz. Shu bitta ham zakaz bersadi, aynan ikkinchi nusxasini ikkinchi nusxani yaratish tasviriy san'ati asosiy vazifasi emas. Xo'sh, qanaqa obraz bo'lishi mumkin ekan degan savol tug'iladi. Barcha davrlarda, barcha nima san'atlarda san'atlar shartlilik asosida tashkil bo'lishi kerak. Qaysidir ma'noda bu shartlilik qaysidir davrlarda kuchayadi, qaysidir davrlarda pasayadi, lekin nimadan chiqib ketmaydi. Bizning miniaturamiz shartlilik asosida. Birozdan keyin inqilob bo'ladi. Bizning teatr o'sha ananaviylik botqog'ida botib qolgan. Ananaviylik. Kechagi o'sha kiyimlar, o'sha nimalar, boshqalar, o'sha yechimlar, endi Bahodir Yo'ldoshevlar ancha silkitib, yengillik kiritdi, boshqa qildi. Men Olimjon Salimovlar ham ancha nima qildi, lekin umuman o'yanda anaqa teatr san'ati shunaqa ilgarilab ketib qo'yanki, mana Moskvada 48tami 58ta teatr bor. Hammasi sahnasida eksperiment. Eksperimentlar, shartlilik, boshqa nuqtai nazarlar, shakl o'yinim o'tdi ham o'sha stenografiya. Mana bizada shu ham noto'g'ri-da, sahna bezagidi. Masalan, men rassomga sahna berilar ekan, og'ayni shuni shunday bezatib bergan, biz spektaklni boshlayveramiz. Bo'lmaydi. Rassomning o'rni kinoda ham teatrda beqiyos. Buni birinchi bo'lib o'sha nima aqli yetdi. Yo'ldoshevni birinchi mana shunda ushlab oldi. Mahkam ushladi. Ikkalov yaratishdi bu teatrni. O aloqada nima? O siz bekorga savol bermayapsiz, men bilmayman hali. Men bilmayman, Siretelli juda murakkab shaxs. Bilaman. Uni aloqada aytib beraman. Keyingi dushanba uchrashamiz, yangi postanovka qo'yiladi. Nimalarni yaxshi topshirib olinglar. Bo'sh kelmanglar. Hali gaplar gap. Shu yerda voqea qilishimiz kerak institutda.
Bize bulanın nümayesi renk təhsilleri nümay yönelişi boyunca. Kəsbi təlim boyunca. Ayağda hakiki göyaki nümayla var. O şanadan o tipi düşürüzü gereğidir. Bize görsatıp koyuşuruzu gereği. Bütün umur hayratki salışımız gereği. Duşanbadan başlayalımız. Beş yıl aldın. Bana meşhur körgezme zallarında Kemina'nın 128'de eseri namayış edildi. Ulanın ekseriyeti yenge eserler. Ben yenge bir vazifelerini özümge aldımge koyup, ben profesyonelman çünemem, yanlış mıyım bu arada? Bir yengelikler kıldım. Ben intiklik bilen, bana şinamandalarını, rassamlarını, mutakaslarını, fikrini payladım, başa kıldım. Nima uchun? İcatkar uchun maddiyat başka noktaya nazarlı ikinci planda turadi. Hali ustoz İbrahim G'afurov etkende icatkarga fakat etrafı o'zi yetadi. Belki qaysidir ma'noda şu etrafı paylagandir men. Başka ne? Ama lekin cemiyetten hapı bo'lib bo'lmaydi-yu. Bir muncha hapı bo'yanday bo'ldim. Şunaqa jimjitlik hosil bo'ldi ki, hali ko'rgazmadagi. Uzoqqa borib gapirilgan fikr, Alisher aka, rahmat, ko'rgazmangizga bordim. Ko'rgazmangiz bor. Ha, undan uyog'i nima bo'ldi? Bittayamta asar yoqdimi, yoqmadimi sana? Kim uyg'otdimi? Nima qildi? Men shuni uchun yashayapman. Men bir hayajonlar bilan, katta hayajonlar bilan katta bir vazifani qo'yib, bir narsa yaratsam deb katta bir nima? Hech kim tushunmadi masalan. Körgazmani tashkil qilishda qizil bir muammolari bor, odatlari bor. Mana pastki zalda, o tepada ikkita ustunning orasida sababchilar turadi, bir ikkita ma'muriy nimalar turadi, boshqalarda. Bu yerda xalq turadi. Shu hali ruschasiga dejurni deyiladi, o'zbekchasiga qanaqadir bir rasmiy gaplar gapiriladi, chapaychalanadi, ko'rgazma ochildi. Shu bilan ko'rgazma yopilguncha jimjit hamma aylanib keladi, keyin keladi, keyin ketgan ketadi, boshqa qiladi. Shuning uchun men shu tomonni ham bizga keldi shu shaklda. Meni 70 yoshlik ko'rgazmam ijodiy kecha bo'lsin. Meni maqtashmasin, men haqimda nima gapirishmasin. Shuning uchun men ba'zida oldingi ko'rgazmalarda ochilish marosimlariga talabalarni chaqirmas edim. U ochilish marosimidan talabalar hech nima olmaydi. Hech oddiy dejurni so'zlar bo'ladi o'tda. Maktublar bo'ladi. O talabalarga kerak emas. Talabalarga her bir asarı ichida muammolar, yechimlar, boshqa haqida sababchi rassom og'zidan eshitsa, u yaxshi. Oldingi ko'rgazmalarimda ham zo'rlab talabalarimizni zo'rlab emas, shu ma'muriyatga etib, o'sha darsdan nima qilib olib kelib, shularga men professional nuqtai nazardan bir narsa bersam dedim. Oxirgi marta ham xuddi shu ishni qildim, ijodiy kecha. Bemalol oturup 2 saat, 2 yarım saat her xil adamlarının keyin qarindoshlarni ham etmedim. Bilasizmi? Qarindoshlar, eğer qarindoshlarni etsem, mahallani ko'yini etsem, ular qanaqa shaklda borishadi ko'rgan, bilasizmi? Choponlarni ko'tarib borishadi, to'plarni ko'tarib borishadi. Endi o'zbekchilik. U 70 yoshlik yubileyga aylanib, anaqa taqdirlash, meni 70 yoshim bilan tabriklashga o'tib keldim. Men ijodiy kecha yoki ijodiy kecha qilmoqchi bo'lsiz. Ilmiy amaliy konferensiya darajasida o'tsin. Bu anaqaya nima tomoshabinga bir narsa bersin degan ma'noda.
təsviri sənət özünün təbiəti bu üçə ammavi sənət məhz. Kətdə-kətdə qatləmləgə xizmət qilədiyən sənəti məhz. Biraz qopal çıxıcayam gəpim. Bu elitni sənət. Bu sənətdə çünədiyən, teyigi etədiyən, bunu təbiətini ilriyidiyən bir adamla üçün nəmə qilingən. Əvvələn bar təsviri sənət bizi xalqımız üçün yengi sənət. Yengi sənət turu. Kamaldin Behzod? Yo, endi Kamaldin Behzod bilən bizi aramızda əncə vaxt ötkən. Orada bir günəməz, iki günəməz, üç günəm, üç əsr uzunluş boyan. Üç əsrdə təsviri sənət haqqıda çünkə nol dərəcəsi yetişib alışı mümkün. Mənə yaxşıyam ki, xəttatlıyı saxlanıb qoyan ikən. Mənə miniaturanı bekarga bundan bir neçə 10 il aldın nümaqlış cərəyələri başlanıb, tikləş cərəyələri başlanıb getdi. Hani qılqalama nazikliyə, miniaturanı icra nöqtəyə nəzərləri cüddəyəm ülkən dərəcəliyə qotarıldı. Və ləkin, kətti muamma payda boldı. Onu bədiyyət bilən bağlayıb çizir. Miniatura sənətinin bədiyyəti xüsusi də mələkəmiz kəməkən. Umuma oyanda suvenir dərəcəsi yetişib qaldı. Mənə hazır Əbul Xasım gibi barın, suvenir qəndəyə satılsa, nəməyəm satılədi. Yəni, mənə nəzərində Kəmaldin Behzod suvenir çizməkən. Hər bir yaxşı icatkar yəngiliyə yaratadı. Uzudan aldın ki, mənə bizən avlad sosrealizmin içindən çıxdik. Sosrealizmi inkar etib. Uzumuzu qanaqadır yolga, mənə uşə Cəlalıflə, Sadullah Abdullayevlə, Niyaz Ali Xalmatıflə, Kəminə, başqa-başqa uşə sosrealizmi içindən, qovuqdan çıxıb uzumuzu bir icadi yolga iqib olduk. Əgər uşə sosrealizm dərəcəsində kibursək, mənimcə kətdə mənə boğməs idi nəzərimdə. Avangard yönəlişini, modern yönəlişini qərsidir mənada atası təsviri sənət. Hazır ki, özbək təsviri sənəti deyəm, bu mənə məsələn avangard yengi yönəlişlər başqalarını özbək sənəti də en qob ifadə etəyəbkən şu özbək təsviri sənəti əxbaratız üçün. Özbək təsviri sənəti. Özbək ədəbiyyatı bu sahədə Əncə arqada, Özbək şəriyyəti, mən şu keçə gündüzəm, Özbək şəriyyəti avangard modern yönəlişi bilən suqarılgən əsərlərini piçim bilən səhəl, külpura, minsimidiyan, közü qorungən nümələni, ədəbiyyatçilərini uçatəm mən, onda səndə. Çünədiyyələriyəm var, çünədiyyələri var, çünədiyyələri cüdəyəm qub. Əgər mən yaxarım ikim mən, bir qətləmləmə gə, məşə işim bilən yoxamadısam, uşa zəxatı icadi potensialım yəkünlənədi. Amma yə qərəb icad qılış, yaxşılıkə heç qəçən ab kəmək. Әлшері ке, қазір біз халқымыз не бұйық сәнеткорлардан бірі, Юнус Рәжәбейіне ұй музейлерді бізі. Бұй әрге тәкіліп қылгеніз әлбәтті бейжіз емес. Юнус Рәжәбей кем, оны дәқасы, қиян ішләрі әмәсін сарқысап қылып, шу намге яқын болуш үшін, үкішіні хақиқи ата оғыл, оғылы Өзбекистан халқ хафызы Хасан Рәжәбей білен достылашыке мүйәсәр болды. Бұ достылығымыз әбәдей болды. Вақт саат келіп, мәнә Юнус Рәжәбей ұй музейі құрыладыған болды. Мән бұтта Хасан әкені яныда, Кенея Халидепәні яныда, үт шәләміз бірінші күллерден башлап, жүдейен бәзі бір пәйетті ағыр әхваларыны баштан кечіріп, шу музейінің барпа етіште фаал қатнаштың. Бәрчә дейлік
təsviri vasitələr, mənə derizədi, gəli vitrajlar, rəngli vitrajlar, matalagi işləngən nümələ, büyük sənətkarlarımızı, obrazı Hacabdiləzdən tartıb, Damla Xəlimdən tartıb, Mamırcan əkə, Cürəxan əkə, deyilik, Yunus Rəcəbiyə geçən boyan cərəyənlərinin bərkəsini bir tril-tilgəndə bolə bir surətlərinin çizir başa qılıb. Bu, əlbəttə, bu xəddi xərəkətlərinin həməsi təbii, uzunma, xalqını, uzbek xalqını musiqəsi gə bugən, onun məqamları gə bugən büyük hürmətim. Bu məqamlar, xalq xoşuları, ləpərlər, yengil, ağır xoşuları, musiqəvi nəmələr, şəkil, şəmaillər həməsi mənə qalbim gə caylaşgən. Şunun üçün həm, mənə keçə kündüz bir musiqəşünas, alim dostum gə ətəyət oldum. Həqiqi, özünün nalası bilən, xoçırımları bilən, bir gözəl ahəngi bilən boyəlgən həqiqi özbi xoşuqı bilən hazır ki, mən bu estradan ətrafı deyə yengil yelpil xoşuqlarını heç nəmə nəzərimdə bağlamayətkən deyətiyyələr. Əlbəttə, şu keçə kündüzəm, bəstəkarlar, yaxşı bəstəkarlar bəstələyəbkən xalq yolu deyə gözəl xoşuqlar var. Ləkin, ulanı sayaz xoşuqlar, yüzəki ərzəngərhə xoşuqlar basıb getəyəbdi. Efir vaxtında şu, bu Özbək xalqını, aynıqsa yaşlarını, musiqə dərəcəsini rivajlanışında cüdəyəm kətdə tosqilliqləyəbdi nəzərimdə. Bizdə həqiqi musiqələrimiz Xanaqəliyə haqqada bilə malumat ki, ege bu məyən deyə boləyəbdi. Mən özümcə öylə yapmən ki, musiqa fondlarımız tuğulub taşı minləb gözəl icralar var, yazılar var. Bunların qəçən işləmizə, bu cüd deyən mənəviyyət sahəsində kətdə yoxatış musiqa, bu, məsələn, mənə canı tənim. Mən rəssam sifətdə ustaxanamda oturub, yerləbdən keç-keçə radionu qulağını bürəş bilən avara mən. Mən vətənimdə yaşab durub, özümün milli qoşuqamı, özüm nəmə töygəncə iştiş xoqi egəmən. Ləkəgin, mutlaqa avazı yox. Hazırki zamandaş istirada nəmələri. Mənə köçələrdə başdan axıra yəçən bitti köçəni, atalıqı alıb, özünü, surətini verib, reklam əqib çıxan. Bir gram nəməsi yox. Yaxında bir canlı icra boyu üçün televiziyada bir qədər 10 ilə şovulub olurdu, şərməndə boldu Ali. Səl üyətəm kərək, qoldan kəməkəndə ikən, pəqat şu şov bilən, əldəki qımınləş bilən, özünü əldəki kirayla qılıb körsətiş bilən iş bitməydi. Əlbəttə, avaz var, avaz kətdəmə, kiçikdəmə. Əhəmiyyət yox, dərd buluş gərək, dərd buluş gərək, şun nala buluş gərək, xoşuq bu vətən. Kəminə rəssam bolə türüb, bir-iki də ədəbi izlənişlər bilən bənd buldum. Üçüncü romanı tüqətdim, nəşirə təyirləyəm. Birinci roman jurnallarda nəşirdən çıxdı. Birinci nəşirəri təqdiri təqazası bilən hazırki şərayətdən keb çıxıb, özümə pensiya pullarım gəyə, maaş pullarımı yığıb türüb, birinci nəşirəri mintə dağına çıxazdım. O şəzəxatı tərqəb getdi, bu kitabı etiraf etişdi. Kətdə-kətdə ədəbiyyatşünasları etiraf etişdi, illə en yaxşı romandı tən alışdı, başa qılışdı, başa qılışdı. Ləkin, bu kitab mintə ədədi mintə boldu. 32 milyon xalqımız gə mintə bu yox deyə gəb. Xob, nəmə qılmaq gərək? Dəvlət nəşriyyatıya bardı. Bardiz. Cüd deyəm çüntürüş qiyin boldu, məqtənişki doğru gəldi, bu yaxşı əsər, mən rəssam obdurub, istəli biografiyəməz bu, bu bədi əsər, o bu, doğru çünəyə əntə etiraf qılınqən bu da ularının canıqı teyib, bu kətdə yutuq, 3000 tirajda çıxdı yaxında. Bu ikdə kitab əsasən yaşlıqə bağışlanqən,
kamil insanlik yo'lida nima qilmoq kerak degan nimada. Endi biror quyi kichkina rahbarga nima iqtisoddan tashqari vatanparvarlik nuqtai nazarida menga general kerak yo'q, generaldan voz kechaman. Tam nima qilsanglar qoyon qutganiga to'lashga tayyorman desam ham chiqazi shunchalik qiyin. Odamlarning ongini qanday o'zgartirish mumkin? Chunki biz qanday fikrlasak shunday yashaymiz aslida. O'zbek ziyolilarini juda ham katta qismi shu moddiyat bilan bog'liq. Ali nima kimni qanaqa ishga qo'yishyapti, kimni qudasi, kim ishdan ketyapti, asosiy gap-gashaylarda katta-katta suhbatlar shu. Dastaxon 3 qavat, 4 qavat, 5 qavat nimalar bilan qalashib yotibdi. Ali noz-ne'matlar bilan. Noz-ne'matlar bilan suhbatlashishga, fikr almashishga imkoniyat yo'q. Oling, oling qani başa qiling bilan nima qiling. Endi men o'zim uchun kichkina bir qatlamni yuqorida aytganimdek kashf etdim. Bu yozuvchi shoirlarning orasida, san'atkorlarning orasida, olimlarning orasida kichkinagina juda ham esli xushli qatlam bor ekan baribir. Saqlanib qoladi. Saqlanib. Men endi hali nima men ko'rganlarim negativ fikrda bo'lgan kishilar nima katta ishda ishlaydi, boshqa lekin turli tabaqadagi katta ishdagi odamlarni kuzatdim. Kamdan kam shu nima xalqi g'ami bilan yashaydigan, xalqi dardi bilan yashaydigan, o'zbekning kelajagi bilan, o'zini o'zi tanib olishligi bilan band bo'ladiganlar nima qilaman? Hali o'sha kichkinagina nima yozuvchi, shoir, adabiyotshunos, olimlar, san'atkorlardan teran fikrlarni eshitdim. Behbudiy domlalar ham 100 yil oldin aytishgan shu o'zbekning azasi to'yi yaxshi emas, olib ketadi degan qaysidir ma'noda. Shu kecha kunduz ham o'sha jadid bobolarimiz aytayotgan gaplari 100% dolzarb, 100%. 100 yil ichida hech narsa o'zgarmabdi-da. Yo, endi inson xalqimiz tafakkurida ko'tarilibdi. Moddiy jihat. Moddiy jihatdan yozish, chizish, ma'rif yuksalibdi, oliy ta'limlar joriy etilibdi, boshqa qilinibdi. Lekin o'sha urf-odatlar, mentalitet birmuncha saqlanib qolyapti-da. Sal bir vatanparvarlik yo'lida, xalqni sevish yo'lida ham azroq ishlar qilaylik. Faqat moddiyat bilan band bo'lmaylik. Hech bir odam o'zi haqida ma'naviyatsiz insonman demasa, o'ylamasa kerak. Lekin aslida ahvol unday emas. Bugun ma'naviyatli, madaniyatli, tarbiyali bo'lish shu darajada qiyin bo'lib qolganmi? Endi biz shu borini zikr etyapmiz-da endi. Borini nima yo'qdan bor, birdan yo'qdan bor qilib bo'lmaydi. Ma'naviyat darajasi boshqasi hammada bir xil bo'lishi mumkin emas. Chala bir tafakkur bilan katta ijod yaratib bo'lmaydi. Ijodkor hech qachon men shu topda hozirgi gapimga katta omma nima deb aytar ekan, shundan qo'rqib yashamaydi ijodkor. Ijodkor olim o'ziga ishonib gapiradi. Masalan, haqiqiy ijodkor, haqiqiy olim biroz oldinda yuradi. Ergashtirib yuradi. Ayniqsa san'atda mana shu kecha kunduz xalqimga yoqadigan asarlarni yarataman, moddiyatim butun bo'ladi deb o'ylasam, o'sha zahoti sayoz rassomga aylanaman. Dostoyevskiylar go'zallik qutqazadi degan joylari bor. Men yaqin-yaqinda o'zim uchun bir nima kashf etganim ham dunyoni mehr qutqazadi. Mehrni tubida go'zallik bor, madaniyat, tarbiya bor, u bor, bu hamma narsa mehri, mehrli bo'lish kerak. Afsuski, men ko'cha-ko'yda, o'tda-butda juda ham arzimagan narsadan lov etib yonib ketish. Men doim aytkim keladi, o'zingizni bosib oling, siz ham o'zbeksiz, men ham o'zbek, bu ham o'zbek, bir-birimizni qadrlaylik, mehrli bo'laylik. Tez olov bo'lib yonmaylik degim keladi. Mehrlilikni tubida juda ham katta
bahası yok, unsur narsalar var. Mehrli bo'lsak juda ham yaxshi bo'lar. Mehr tanqis bo'lib boryaptimi? Bir-birimizdan mehr oqibatini qizg'anyapmizmi? Kim biladi uni sarhisob qilish, aytayapman u, shu keskin bir fikrli borib qolish. Mana hozir bir qanaqadir rivojlanish o'tish davrida bizlar. Har bitta yengilik, har bitta kamchilikni juda ham keskin qabul qilishimiz kerak emasdi. Xotirjamlik bilan keskin mana din borasidami, davlat rivojlanish borasidami, biznes borasidami bir keskin qanaqadir chegaralik fikrlar darhol yaxshilikka olib kelmaydi. Biroz xotirjam mulohaza bilan aqlni peshlab, aqlni ishlatib o'sha kerakli javobni ijro etsak, nur ustiga nur bo'ladi. Men har doim talabalarga aytaman. Iloji boricha baland dorga osilish kerak. Absolyutlikka, mutlaqlikka intilish kerak deyman. Bu yo'lni Xudoni o'zi ko'rsatadi. Mana masalan, juda ham katta ijodkor bo'lmasanglar, juda ham katta madaniyatli inson bo'lib qolishingiz mumkin. Lekin o'sha yarimta yurimta yashashdan qo'rqaylik deyman. Yarimta yurimta ijod qilishdan kulrang bo'lishga. Mana ruslarda seri degan gap bor. Men uni bir paytlar navaralarimga kulrang bo'lmanglar deb tarjima qilsam, rosa kulishdi. Ularning iborasida kamdan-kam uchraydigan ibora. Kulrang o'rta me'yorni bo'lishdan juda ham qo'rqaman. Uch yoshimda otam vafot etib ketganlar, to'rtta bolani yangi turmush qurmasdan o'zlari katta qilib, men tarbiya qilaman deb hayotda juda ham qiynalib, 55 yoshlarda onamiz men Moskvaga o'qishga kirib, birinchi kursni bitirib kelgandan keyin vafot etdilar, boshqa qildilar. Shu bularning o'rni juda ham katta onamning o'rni. Tabiatdan hamma o'zini onasini maqtaydi, har xil nimalar epitetlar bilan siylaydi, boshqa qiladi. Lekin Moskvaga o'qishga boraman deb, ular bolnitsada nima bemorxonada davolanayaptilar. Qarindoshlar qarshi nima baribir oxirgi so'zni ona aytish kerak. Borib endi ruxsat bermasalar albatta bormayman. Mana ko'p katta ijodkor sifatida katta bir olim sifatida tashkil bo'lmagan shaxslar men ota-onamni tashlab keta olmadim. Ular menga yo'l qo'yishmadi, yonimda bo'lgin deb aytishdi. Meni kimga tashlab ketasan deb aytishdi. Onamizning jasorati bitta o'zlari qiynalgan holda agar shu niyating xolis bo'lsa, o'z kuching bilan kira olsang, nima qilsang, oq fota qilib beramadilar. Lekin agarda kira olsang dedilar, kirib olsang meni nochor ahvolda deb o'ylamagan, meni bemor deb o'ylamagan. Men seni ministr bolasidan ham yaxshi ta'minlayman, shuni esingdan chiqazmagin. Deganlar keyin shu atrofda ayollar hammasi hayron qolishgan. Mart edilar. Oxirgi yillarda ko'p kuyunib, shu turmush o'rtog'imga ham aytdim, men aytdim, men nimagadir yaqin do'stlarim yo'q. Endi oddiy tushuncha bo'yicha do'stlarim o'nlab sanalishi mumkin. Choyxonada o'tiradigan do'stlar, ulfat do'stlar bor, lekin yo'q, mana shu ko'ngilni ochib, yuqori bir darajada suhbatlar olib boradigan katta bir ma'naviyat urug'larini sochadigan bir insonlar yo'q, men topam, men yolg'izman deb bir ikki o'kinib gapirganimni ayolim mundoq e'tibor bilan nima qilib xafa bo'lmay u bo'ldi. Lekin mana oxirgi 5-10 yil ichida shu ziyolilarning ichidan
ədəbiyyatçılar alimlərinin içindən, deyilik, icatkarlarının arasından tapdım. Şu İbrahim Ğafurov deyə büyük insanı yandaşıb şu adamdan. Nəfəqat bu kişinin suqatlarından, bu kişinin axırıqı yazgən 3-4-də kitablarından köp savallarına cevap tapdım. Xurşud Dost Muhammed deyən cümləyən mütəfəkkir yazıcı var. Mənə Sizif həyatı bilən cümlə fəlsəfi müşahadəyə bay bir əsər yazdılar. Mənə künü keçə, deyilik, yalğız deyən bir qısa yazdılar. Şərh Yıldızı da basıb Abdullah Qadiriyə bağışlanan onun həyatı da Abdullah Qadiriyəm yalğız ekən. Umumən bir xülasə ekənəz ki, icatkar adam qəsdir mənada yalğız bulərkən. İcatkarı, alımı, haqlayan bir dərəcələrini, haqla bir ediyen, yetib könlünü tuldur ediyen, nümələr kəmdərkən bulərkən. Bu, meni fuqarolik pozitsiyam degan gap qulog'imizga tez-tez chalinyaptimi? Menimcha unchalik emas. O'zbekiston Respublikasi xalq rassomi, akademik, yozuvchi Alisher Mirzo bilan hayot, san'at, rang tasvir falsafasi haqida suhbatlashamiz deb o'ylagandim. Ammo jamiyatimizning fikrlovchi, qalbi uyg'oq vakili bo'lgan Alisher aka birinchi geldi. Bugünkü kunda mavjud bo'lgan muammolar va nohaqliklar haqida gapirishni afzal deb bildilar. Mayli, bu shu insonning fuqarolik pozitsiyasi, shu insonning fikrlari. Axir ijod, ijodkor hech qachon hayotdan, mavjud voqelikdan ayro yashamaydi-ku. Ularning har bir ta'siri o'sha zamon haqida, o'sha zamonning quvonch tashvishlari haqida. Va yana shu o'rinda bir narsani aytmoqchiman. Biz ijodkorlardan, ziyolilardan, umuman hammadan haqiqatni kutamiz. Hammamiz haqiqat aytilishini va adolat qaror topishini istaymiz. Lekin birinchi galda buni o'zimizdan emas, o'zgalardan kutamiz. Shu o'rinda yana bir narsani aytmoqchiman. Haqiqatni nafaqat aytish, uni eshitish ham, uni to'g'ri qabul qilib bilish ham juda ham muhim. Buning uchun esa odamda vijdon, insof va kuchli bir ichki ma'naviy o'zak bo'lish kerak. Busiz ijod qilib bo'lmaydi. Aslida busiz yashab ham bo'lmaydi. Lekin bu men bilgan haqiqatlar edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, omon bo'ling.